Assalomu alaykum va avto shaharga xush kelibsizlar. Sog'imamisizlar? Sog'imisizlar? O'rtoqlar omonmisizlar? Ro'zayomlarda ro'zalar tutib. Xo'p, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, endi zerikib qolmagan bo'lsanglar kerak. Mana ovozlarni chiqarib ber, ovozlar chiqarib ber deganlar, mana o'rtoqlar, mana qiziqinglar, tezlik bilan sotilib ketmasdan mana otni qamchilayverasizlar. Ovoz samosol bor ekan. Namangan viloyat Uchqo'rg'on tumanida turibdi ekan. Aka, shuni sotishim kerak, shuni iltimos reklama qilib bering deyishdi. Xo'p, dedik, mana boshlayveramiz bergan ma'lumotlar o'rtoqlar. 1984-yil o'rtoqlar bu. Dokumentda muammo yo'q, aka, muammo soz deyaptilar. O'sha ammo generalda mana o'tkazib olaveradi deyaptilar. GB qayta jihoz bo'lgan aka deyaptilar. Samosval balonlari cho'tki aka, o'sha shinalar balonlari cho'tki ko'rib turibsizlar. Mana kabinani birkalari ham bor aka. O'sha kabina o'sha birkasigacha bor aka. Motor 24, risollari padrisol deyaptilar. Bir qor remontdan chiqdi aka. Yana bitta motori bor o'zini. Hozir 24 motor bunda. Zapas 21 motori ham bor aka. Qo'shib beraveraman uni kelishsak, o'sha o'shani ichida, pulini ichida deyaptilar. Qo'shib beraman. 3 ta gaz baloni bor o'sha temirdan 3 ta gaz baloni bor GB'ga bo'lgan. Videoda ko'rishlar mumkin, radiatordan suv oqqan, oqyapti. Aka, uni sozlab beraman deyaptilar. Muammosi yo'q, sozlab beraman. Silindri o'rtoqlar o'sha mana ko'taradigan traktor persebidan ekan. Bergan ma'lumotlari shu, puliga kelsak o'rtoqlar 30 million aka. Gaplashamiz deyaptilar. Ozmas uchun ko'p emas, menimcha ozmas tushib berishim mumkin. 30 million normal narx aka endi. Dedi, bunaqa ko'p aytmadim. 30 million kelishaveramiz, mana telefon qilishaversin-chi deyaptilar. Salonlarga kelsak, salonlari ham mana yaxshi, o'rtacha aka, ja unaqa zo'r ham emas, ja unaqa aligi ham emas, mana o'rtacha, mana ko'rganlaringizdek dizaynlar qilib qo'yishibdi, mana kuzuplari ham kontenerdan chiroyli qilib moslanibdi. Mana shu videoda ko'rganlaringizdek, men ham ko'rib turibman, siz ham ko'rib turibsiz, endi borib o'zim syomka qilganim yo'q, egalar syomka qilib jo'natgan videolarni o'rtoqlar. Shu mana sotilib ketmasdan qiziqqanlar bo'lsa, mana bratovlar bartovoy emas, samosval olib qo'ya qolinglar mana. Borib, ustasidan ko'rib, bemalol tekshirib olib, buni xarid qilaverasizlar. Sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepadagi raqamlarga reklama uchun o'rtoqlar menga shunday chiroyli qilib chiqarib beramiz. Ko'pchilik ishini bitiryapti, ko'pchilik sotyapti. Yangi bizneslaring bo'lsa ham joyiga borib, syomka qilib beraveramiz o'rtoqlar. Yurmaydigan texnikalar bo'lsa ham kimgadir motori kerakdir, sotmoqchi bo'lsanglar. Chiroyli qilib chiqarib beramiz o'rtoqlar, qanaqa borini ko'rsatib. Shu bizga bo'lsa layk bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sotiladigan uzr. Shu sotilib ketmasidan demoqchi edim. Sotilib ketmasidan qiziqqanlar bo'lsa, tezlik bilan telefon raqamlarini pastda sarlovhaga qo'yib qo'yaman o'rtoqlar. Bemalol telefon qilib xarid qilaverasizlar. Ko'rishguncha o'rtoqlar.